Assalomu alaykum, mana aziz kuzatuvchilarim. Mana sizlarga ovozli video kutganlaring. Bugun kiyinish haqida yana. Men sizlarga avvalgi videoda kiyimlar oldim deb bir qismini ko'rsatib o'tgandim. Kiyim abzor qiling, yozgi kiyimlarni qiling, nima kiyasiz deb juda ko'pchilik so'rashgan uchun mana sizlarga bugun shunaqa kiyinish bo'yicha video. Umuman kiyinish bo'yicha emas, men qanaqa kiyinaman, menga yoqqan stillar haqida video bo'ladi. Umuman menda bor narsalar, hech qaysini men prokatga olib, prosta ta kiyib ko'rib unaqa emas. Men haqqoniy o'zimni kiyimlarim, borini 4-5 ta kiyimim bor, shularni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Mana sizlarga bitta obraz. Bu obrazda men bozorga ham ketaveraman. Restoranga ham ketaveraman, uyda ham xohlasam mana shu kiyimni kiyish uyda ham kiyaveraman. Hozir shunaqa pravila chiqarmaganman o'zimga, boshimga e'tibor beribsizlarmi, qanaqa chiroyli gullar. Men bemalol gullar ham taqib yuraveraman, odamlarning fikri menga qiziqtirmaydi. Ko'pchilik qizlar qo'rqadi va gul taqib yursam mana odamlar gapirishadi deb. Lekin menda oxirgi vaqtlar bu narsa ancha kamaygan, shuning uchun bemalol gullar ham taqib yuraman, mendan hamma narsa kutsalaring bo'ladi. Xullas, bu birinchi obrazim. Hozir mikrofonni yechib, orqalarini ham ko'rsataman. Mana uzoqdan ko'rinishi buni ko'rgansizlar. Shunaqa. Buni men tiktirdim, material sotib olib, tiktirdim, shtampil deyiladi, adashmasam, shtampil ko'ylakchalar. Menda juda ham ko'p emas. 5 ta bor adashmasam, gotoviylar ham bor i tiktirilganlar ham bor. Bular mana tiktirilgan ko'ylaklar. Mana shunaqa parparchali ko'ylak men juda ham xohladim. Va mana bu ko'ylakni nimalar bilan kiyaman? Xohlasam men krossovkachalar bilan kiyaman. Bu ko'ylaklarni xohlasam krossovka, tapochka, tuflichalar, basanoshka farqi yo'q, hamma narsa bilan ketaveradi. Masalan, qaranglar, bu ko'ynacha bilan mana bunaqa shlyapalarni ko'pchilik o'ylashadi, faqat shimchalar bilan kiyish kerak, qanaqadir shimchalar, uzun koftichkalar bilan yaxshi turadi deb o'ylashadi, lekin bemalol panamachalarni ko'ylakchalar bilan ham krossovkalar kiyib kiyaveraman. Mana bunaqa shopping sumkacha bugun hozir bozorda mana shu holatda keldim. Mana bemalol shunaqa qilib yuraveraman. Oyog'imga esa hozir ko'rsataman qanaqa krossovka kiyganimni. Mana shu krossovka mana hozir kir bo'lib keldi, yuvilgan, o'zi tozagina edi. Mana shuni kiyib uzun naskicha bilan shunaqa holatda ham chiqib ketaveraman. Endi keyingi obrazga o'tamiz. Bu ko'ylak haqida gapiradigan bo'lsam, men buni ham material oldim. Material oldim va tikuvchiga berib tiktirdim. Fasoni именно shunaqa bo'lishini xohladim. Bu tikilgan vaqti juda ham chiroyli edi. 2-3 marta yuvilgandan keyin qanaqadir sal kengayib ketdi. Mana ancha keng, lekin keng bo'lsa ham приятныда shunday ustingizga ilib tez ketadigan bo'lsangiz, shoshilinch joylarga yaxshi. A mana parparchasiga keladigan bo'lsak, bunaqa parparcha shetdan emas, men mana bunday xohlagandim. Tikuvchiga borsam bunaqa qilib qo'yib qo'ygan ekan, no, normalni deb olardim, keyin yana buzib tepadan qilib bering demadim. Ha, shunaqasi nasib qilgan ekan, mosh shunday chiroylidir deb o'yladim va bu ko'ylagim ham juda ham ko'pchiligiga yoqdi. Men o'zimga ham yoqadi, faqat mana shu kengayib ketgani sal yoqmay turibdi. Lekin buni ham bemalol men restoranlarga kiyganimni ham ko'rgansizlar, videolarda bor. I bozorlarga ham kiyaveraman, lekin uyda sal neudobni uzun ish qilishga noqulay.
Aytgancha bunu man tigidan 2-3 marta kestirdim. Yuganimdan keyin uzun bo'lib ketdi, yana kestirdim, yana uzun bo'lib ketdi, yana kestirdim. Xullas, mana bu ham tikilgan ko'ylak. Ikkinchi obraz ketdi, keyingi obrazga o'tamiz. Bu ko'ylakcha haqida gapiradigan bo'lsam, men judayam yaxshi ko'rgan ko'ylakcham. Buni yaqinda tiktirdim. Yaqinda 3 ta ko'ylak tiktirdim. Hammasi paplin. Paplin deyiladi adashmasam material. Shunaqa ham naqa koreyski stilchada bo'ldi. Chiroyli, kelinchechalarga mana uyda chaqqongina ish qilishga judayam yaxshi. Uzoqdan ham ko'rsatdim. Kaltagina shunaqa o'zimga yoqadi xullas. Asal ko'ylakcha, buni yaxshi ko'raman kiyishi. Sizlarga ham yoqdi degan umiddaman. Mana fasonlar yoqsa screenshot qilib shu fasonni aytsangiz bo'ladi tikuvchiga. Mani tikuvchim mana juda ham yoqdi tikkan narsalari. Hozir qolganlarini ham ko'rsataman sizlarga. Ko'ylagiga keladigan bo'lsak, buni tikuvchini o'zi tavsiya qildi. Mana shunaqa. Yengchalari mana svobodni, kapalecha yeng. I oldilariga mana bunaqa krujva deydimi, shunaqa oq narsachalar tushirib. I mana bu ham boyagi pusht ko'ylagimdan uzunroq. Svobodni mazza qilib uyda kiyib yurishga, hatto bemalol bozor o'charlarga ham chiqib kelsa bo'ladi. Xullas yozga mazza ko'ylakcha. Buni hali kiyganim yo'q edi. Mana endi birinchi marta sizlar bilan kiyibmiz. Mana oldida tugmachalar qo'yilgan. Shunaqa ekan. O'zimga rossa ham yoqdi. Ko'ylagim haqida gapiradigan bo'lsak, bu e'tibor bergan bo'lsangiz, uzun ko'ylak emas, mana bunaqa. Kalta, koftichka bilan shimcha. Bu uzun ko'ylak bo'lish kerak edi. Keyin men internetdan rosa koftichkalar qidirdim. Faqat yengi sal shalvaragandek tuyulibdi. O'sha kuni normal tuyuluvdi. Sal qisqartirmabman deb hozir o'ylayapman, lekin qanaqadir yaxshi, bunaqa fonarik deyiladi. Shalvarabam yo'q edi hozir menga. Mana koftichkani fasonchasi rossa ham yo'qdi. Buni Pinterestdan topib koreyski koftichkalarning fasoni mana oldiga e'tibor beringlar. Mindi mana bu yerdan ketganda mana yerda ozgina skladkacha bor. Yengchasi ham mana qacha tushgan o'zidan. Mana shunaqa tiktirsa ham chiroyli chiqadi agar fason qidirib yurgan qizlar bo'lsa. Buni ham bemalol ko'chaga, bozorga, parklarga, hamma joyga kelib ketsalar ham bo'laveradi-da. Mazza xullas bu ham. Naqa tashab turadigan, kengroq shimchalar qildik. Shunda bemalol mazza qilib yurish uchun. Bu ham tikilgan, mana shu oxirgi 3 ta kiyganim bu faqat uy uchun mo'ljallangan, lekin men aytib bo'lmaydi, bemalol ko'chaga ham kelib ketaverishim mumkin. Agar ko'chada meni ko'rib qolsalar. Xullas shunaqa kengi. Endi tikilgan narsalar hammasi tugadi adashmasam. Ha, endi sotib olgan narsalarim qoldi. Bir ikkita shularni ko'rsataman. Qizlar,
man oxirgi vaqtda ko'k rangli kiyimlarni fanati bo'lib qolyapman shekilli. Yo, menga bu kofta yubkacha alohida alohida sotib olganman. Birinchi koftichkani sotib oldim, keyin yubka. Juda ham nejni qanaqadir yubkani juda ham yaxshi ko'rdim. Nejni. Ozgina naqa garmoshkacha ketgan. Menimcha u tilash hojati yo'q, hali yuvib ko'rganim yo'q. Koftichkani 2-3 marta yuvdim. Sifati juda ham yaxshi, HB bo'lsa kerak. Xullas juda ham mazza. Yozda yaxshi, lekin yubka yozda isitvarar ekan, ozgina terlatvaradi. Chunki material nima deyiladi buni? Shifon. Shifon bo'lsa kerak, isitadi bu baribir. Xullas mana shu kofta yubkachani oldim va hozir qolganlarini ko'rsataman. Kiyimga keladigan bo'lsak, koftichka va shim. Shim klassik uslubda tikilgan. Ya'ni tigi klyosh tushgan ko'rgan bo'lsangiz, koftichka gipyur deyiladi adashmasam. Yaxshi bilmayman, yaxshi ajratmayman. Materiallarni bilganimcha aytibman, lekin mana shunaqa kukkilni fasonchalar menga yoqadi. Avvaldan shunaqa narsalarni yaxshi ko'raman. Bu bilan qanaqadir o'tirishlarga, tug'ilgan kunlarga, restoranlarga, kichki bazmlar bo'ladigan bo'lsa, borsa juda ham yaxshi. Yana mamnaqa mana sirg'achalar moslab, almashtirib taqsa bo'ladi. Sizlarga qanaqa yoqdimi? Qaysi menga obraz yarashdi? Shuni yozinglar. Sizlarni fikrlaring bo'yicha qaysi biri yarashdi? Bu tikilmagan, tayyor. Nu, tikilgan, lekin tikuvchiga berib tiktirganim yo'q, tayyor sotib oldim. Xullas, keyingisiga o'tamiz. O'rganimdan keyin, kiyib ko'rganimdan keyin menga juda yoqib qoldi. Mana oldidagi tugmachalari, yingchalari, umuman tuzilishi menga yoqdi. Avvallari men bunaqa fasonlarni unchalik yoqtirmasdim. Ya'ni bunaqa ko'proq katta xotinlar kiyadigan fasonni bo'ylardim, lekin yoshlarga ham mana juda ham yarashadi. Hozir juda urf bo'lib ketibdi. O'rganimdan keyin ko'chada har bitta odamda qanaqadir boshqa ranglaridan men ko'rdim, to'g'ri, bu qizlarga juda yarashadi. Men ozgina bitta razmer kichkinasidan olib qo'yibman, keyin o'tirganimda ha deb oldilari ochilib qolar deb bitta chokirdirvardim keyin. Va mana hozir sal ozganman, hozir bemalol bo'lib qolgan boshida sal tiqilib qolgandim. Bu ko'ylakcham ham juda ham yoqadi. Buni ham tayyor sotib oldim shu yil. Buni hozir men ko'rsataman qanaqa oyoq kiyimlar bilan kiyishimni. Yoki mana bu kuk bilan kiyaman yoki oq krossovkacha bilan ham juda ham yaxshi turadi. Mana bu ancha eski, lekin yaxshi ko'rib haligacha men kiyaman. Keyin qora kiyimlar sizda ko'pmi? Qiziqasizmi qora kiyimlarni deb so'raganlar? Bor edi qizlar, shuning uchun aytib o'tib ketaman. Menda qora kiyim ko'p emas. Birinchisi mana bu koftichka, buni Moskvadan Kiabi firmasidan olganman mana. Kiabi. Ikkinchisi mana bu qora koftichka, buni Mashetdan olgandim, Jizzaxdan.
Xullas, mana shu ikkitagina qora kiyim haqiqiy o'zim sotib olganim. Boshqa qora kiyimlar juda ham kam sotib olaman. Ma yozda yana mana buni ham kiyishim mumkin. Sal salqinroq kunlar bo'lsa, mana yengi uzun, bu ozgina isitvaradi. Fasonchasini yoqtirib olgandim, lekin qanaqadir sal isitvarar ekan. Mana bu oq koftichkani ham men juda ham yaxshi ko'rib kiyaman. Juda ko'p videolarda bu bor bo'lsa kerak. Buni men katondan olganman. Mana katon deb yozilgan. Moskvada va haligacha kiyaman. Bu yerda yana bir ikkita koftichkalar bor. Eski koftichkalarim, ularni ham hammasini yozda kiyaman. Vay, havo issiq, men sizlarga hamma ko'ylak bilan sochimni har xil qilib ko'rsatdim. Lekin isib ketibman. Tak, qizlar, mana shunaqa kiyimlar men yozda sotib oldim. Fasonchalari sizlarga yoqdimi, nima deysizlar? Kommentariyada yozinglar, qaysi birlarini yaxshi ko'rdingiz? Keyin yana men qanaqa achkicha oldim, men ko'rsatgandim buni sizlarga. Menga juda ham yoqadi-da, mana shu ko'ylakcham bilan ham yarashadi, to'g'rimi? Men sizlarni hammalaringni yaxshi ko'raman. Qanaqa menga kommentariyalar yozasizlar, qizlar, men o'qiyman, qanaqa sizlarga javoblar, bilgan narsalarim bilan bo'lishaman, sizlar bilgan narsalaring bilan qancha kommentariyalarda bo'lishasizlar. Bularni ko'rgan, eshitgan qizlar qanaqa foyda oladi va bu savob. Men o'ylaymanki, kanalimni ko'rib, tomosha qilib, shunchaki mazza qilasizlar, inakda dam olasizlar, hordiq olasizlar, ba'zan esa motivatsiya olasizlar, ko'pincha ish qilish. Shimga motivatsiya tugab qoldi. Ish qilgan videolaringizdan qo'ying deysizlar. Men o'zim ham kam ish qilaman, qizlar. Faqat qilgan vaqtim videoga olaman desam-da, yo'q, unaqa emas, lekin men ham xuddi sizlarda inakda ish qilish yoqmay qoladi, charchayman, dam olaman. Xullas, men ham har doim motivatsiya bilan ish qilolmayman. Xuddi men ham sizlarga o'xshagan oddiy ayolman. Sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Videoni oxirigacha kuzatishda davom etinglar. Endi yana qiziqarli narsalar bilan bo'lishib boraman. Bu havoni qaranglar, qanaqa zo'r bo'ldi. Xullas, yoz, quyosh charaqlab turibdi. Havo issiq, birdaniga sharillatib yomg'ir quyibordi. Yomg'ir tingandan keyin mana tashqariga chiqib, sayr qilib yuribmiz. Thank you.
tushib qoldi. Men esa o'g'limni olib, mana toqqa chiqdim. Biz tarafda shunaqa tepalik bor. Bu yerdan turib butun Jizzax shahrini tomosha qilsangiz bo'ladi. Mana bolalar Istiqlol bog'i va butun Jizzax shahridan ko'rinadi. Juda ham zo'r joy, men bu yerda yaxshi ko'raman. Chiqib tomosha qilib o'tiraman. Ko'pincha men masjidga chiqaman. Ertasi kuni dugonalar bilan ko'rishga mana hozir tayyorlanyapman va e'tibor bergan bo'lsangiz sochimga gliss kurs spreylardan sepdim. Buni menga Shahnoza dugonam aytmaganda shunaqa chuda mahsulot borligini bilmasdan yurgan bo'lardim. Bir marta xarid qilib ishlatib ko'rib, vau, shunaqa zo'r mahsulot ekan. Sochlarni biram chiroyli shaklda saqlab turadi. Sepilgandan keyin tarab-tarab bemalol chiqib ketaveraman. Tashqariga salon sharta mazhatto. Shuning uchun buni juda ham yoqtirib qoldim. Shunaqa yaxshi kafeshkachiga kelib qopmiz. Biram xonalari uyutni maza qilib dam olib o'tirdik, suhbatlashib, gaplashib, ovqatlarni yeb, keyin uyga qaytdim. Hozir sizlarga uxodovi kosmetikalarni obzor qilib beraman. Qizlajonlar, mendan ko'pchilik yuzingizga oxirgi marta olgan Lakor firmani nimaga ko'rsatmayapsiz? Obzor qilib bering, qanaqa deb juda ko'plar so'rashdi. Xo'sh, Lakorni obzor qilamiz. Men olgan narsalarimni hozir yig'valay. Mana bu 4 ta narsani oldim men Lakordan. Har biri 70, 75, 80 ming atrofida. Birinchi men peelingdan boshlayman. Peeling gel. Screenshot qilib olinglar agar kimgadir kerak bo'lsa, ishlatib maza qilasizlar. Sababi mana yuzingizni poralari, har xil keraksiz narsalardan xullas xalos qiladi-da. Haftada bir marta ishlatib, yaxshilab tozalab, keyin yuvib tashab, maskacha nimadir qilsam, yuzim shunaqa sveji bo'lib, bu yuzda yig'ilib qolgan o'lik to'qimalarni tushirib tashlaydi. Mana birinchisi olib ishlatinglar. Men tavsiya qilaman, menga yoqdi. Bitta narsa, meni kanalimda reklama yo'q, menga Lakor pul to'lamagan buning uchun. Men ishlatib ko'rdim, shu narsa yoqsa yoqdi deb aytaman. Yoqmasa yoqmadi yoki o'rtacha deb aytaman. Buni yaxshi bilasizlar. Keyingisi mana bunaqa BB krem. Buni ichida SPF 50 bor. Bemalol yozda maza qilib ishlatasiz. Shunaqa menga yoqdi. Umuman hamma mahsulot yaxshimi men tushunmay qoldim. Ha, ishlatib ko'ray, qanaqa ekan deb olgandim. Lekin men juda ham xursandman bu mahsulotlardan. Keyingisi mana bu ikkita shilli qurtli mahsulot. Mana bu tonik, bu losyon. Yuz yuvilib, penkalar bilan yuvilib, toza bo'lgandan keyin tonik surtasiz. Tonik qurish qurimas arafasida mana losyon surib urib-urib suriladi. Avvallari men tonik ishlatib ko'rardim va umuman keraksiz narsa bu yuzga, nima kerak ekan degan fikr hosil bo'lardi.
shunchaki pulni ketkazish uchun o'ylab topilgan narsa bo'lsa kerak tonik deb o'yladim. Lekin men lakorga borganimda menga to'g'ri tushuntirib, shuni sotvaling, yaxshi zo'r effekt bo'ladi, tonik kerakli narsa deb tushuntirdi va men ishlatganimdan keyin birinchi, ikkinchi martada yo'q, yuzim qanaqadir tiniqlashganini sezdim. Men anchadan beri ishlatyapman, buni bilasizlar, videolarda ham ko'rgansizlar. Va tavsiya qilaman qizlar, albatta imina lakor bo'lish shart emas, xullas o'zingizga yoqadigan mahsulotni topib ishlatib ko'ring, lekin menga yoqqani uchun bemalol olinglar deb ayta olaman, sizlarga ham yoqsa kerak. E tonik mana endi yuz parvarishimda asosiy narsalardan biri bo'lib qoladi. Oddiy suv, ishoninglar, men o'ylagandim faqat kremlar kerak, krem kerak deb o'ylagandim, lekin naqa emas ekan. Menda hozir oddiy kremchi Evelynnikimi? Ha, Evelynniki. Lekin boshqa kremlarim tugadi. O'sha mana Faberlicnikini men ishlatgandim. Ay, uzr, kamerani qimirlatib yubordim, mikrofon simini tortib. Mana oxirgi tomchichalari qolgan betta, tungisi, kunduzgisi davno tugab ketgan. Bu ham o'rtacha, yaxshi, lekin men nima nimani noto'g'ri olganman parvarishda, mana tonik olmaganman, kremdan oldin ishlatiladigan narsalarni olmasdan, to'liq bilmasdan mana shu narsalarni xarid qilganman. И patch haqida so'ragandilaring, patcham menga yoqadi. Agar patch ishlatish olishga pulni qizg'anib, pul kerak emas deb o'ylasalaring, oddiy ko'k choy paketchalarini olib ko'zga qo'ysalaring, xuddi shunaqa effekt olasizlar. Bunda bitta yaxshi tomoni, ko'zga qo'yib, ishlaringizni qilib yuraverasiz. Ko'zdan olib, nosogubni skladkalarga, mana bu peshonadagi skladkalarga, yana shu patchni o'zini ko'zdan olib bayoqqa yopishtirib ishlatsa bo'ladi. Xullas, mnoga funksionalni dedimi? Mana shunaqa qilib ishlatsa bo'ladi. Yana manda o'g'lim, men video qilyapman. Suv nariyada. Ol, o'sha yerda baklashkalar turibdi, o'zing sova, ishingni yop. Ablipehvi masla oldim, buni ichmoqchiyamman, yuzimga maska qilmoqchiman va ko'p narsaga ishlatmoqchiman. Yana kalsiy oldim, hozir o'g'limni tishi chiqibdi va tishlari, birinchi chiqqan tishlari juda ham yomon bo'lib, to'kilib, tez chirib ketgani uchun bu safar kalsiy berish kerak deb o'yladim. Yana man mana bu vitamindan ichmoqchiman. Bu ham ko'rsatgandim adashmasam, eslolmayman. Faberlicniki omega 3 6 9. Ko'pincha omegalarda 9 bo'lmasa ekan, bu yerda bor ekan. Bu ham 70 ming atrofida. Yana man nima ichibman? Mana ferrum tabletka ichibman. Temir. Manda qon kam. Yana nima, yodamarin ma ichibman, mana qanchasini ichib tashadim, yana ozgina qoldi. Xullas, mana shunaqa yangiliklar, mana shunaqa narsalar qizlar, borini har doim men sizlar bilan bo'lishib boraman. Faqatgina mani kanalimda beriladigan savollarga e'tibor bersalaring, mani videolarim mana shu savollardan kelib chiqadi qizlar. Mani savolimga javob beribsiz deb ko'pchilik yozishadi. Haqiqatdan men kommentariyalarga alohida e'tibor beraman. Mani tomoshabinlarim nima xohlayotgan bo'lsa, o'shani olib chiqib, men ko'rsatib berishga harakat qilaman. Chunki sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Albatta kanalga obuna bo'linglar. Bu kanal sizlarga foydali bo'lishiga ishonaman.
mana asal qizlarim, opalarim, singillarim, rahmat. Mana shunchalik poddershka qilib, kanalimni doim qo'llab-quvvatlab kelayotganlaring uchun kanal asta-asta o'sishni boshladi. Kundan-kunga bizga qo'shilayotgan yangi obunachilar juda ham ko'p. Sizlarga ham rahmat. Mana shu kanalga ishonib, bu kanalda ko'pchilik yozishgan samimiy qizni kanali ekan, sразу obuna bo'ldim deb rahmat. Emini samimiysiz deb juda ko'pchilik yozishadi. Juda ham xursandman. Rahmat, sizlarni yaxshi ko'raman. Keyingi videolarda ko'rishguncha.